Her yili Ramazon'da yakınlaşıcıya 5-6 ay koyandı, bir hıl baş ağrıq başlanadı. Uhan bolsa Ramazon'da avvalgi gününün haber verişi borasida aytilgan tokuma hadis, Peygamber Aleyhisselam'a nisbet verilgen yolg'on hadisde odamlarda o'rtasida keng tarqalish. Nimaymiş? Ramazon'da kiradigan sanasini birinchi bo'lib haber bergan odamni tanasi yoki jasadi jahannamdan ozod bo'lar emish. Mana shu narsani ikkala qulog'imiz bilan ham yaxshi eshitib olishimiz kerak. Bu to'qima hadis. Payg'ambar alayhisalomga kim aytmagan narsani Rasululloh aytdi desa, Payg'ambar alayhisalomga tuhmat bo'ladi, qiyomatda jahannamdan joyi tayyorlanadi. Bu narsadan Rasululloh o'zlari hayotlik chog'ida qaytarganlar, ogohlantirganlar. Agar telefoningizga shunga o'xshash SMSdir, xabar kelib qolsa, uni birovga aslo tarqatib yurmang. Siz ham ana shu insonni gunohiga sherik bo'lib qolasiz. Umuman olganda Ramazonda kirishi bizni xursand qiladi. Ayniqsa falon kunga to'g'ri kelar ekan desa, bu yaxshi xabar o'zi aslida. Buni hech yomon joyi yo'q, lekin bu narsani Payg'ambar alayhisalom aytganlarda Rasulullohga nisbat berishlik bu katta xatodir. Shuning uchun ulamolarimiz aytadiki, hadis ilmi eng murakkab ilm. Islomiy ilmlarning ichida eng oxiri bosqichda o'qiladigan ilm deyiladi. Chunki kishi rivoyat qilayotgan, odamlarga tarqatayotgan hadisini sahihmikan yoki to'qimamikan, mana shu narsani, demak, farqini bilib olish kerak. Mana shuni ilmidan voqif bo'lish kerak.